ATA Animation Studio taqdim etadi. Al Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. 1-fasl, 4-qism. Allohum, Hazrati Muhammadga durudu salovatlaring bo'lsin. Salovating payg'ambarimizga muhabbatim va yaqinligimning tasdig'i bo'lsin. Qalbimni poklasin. Mushkullarimga kushoyish bo'lsin. Fil voqeasidan 50 yoki 55 kun o'tib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Dunyoga hidoyat keldi. Koinotga ziyo. Butun olam tabassumla aytdi sana. Dushanba kuni Rabbiyul avvalning 12-chi kechasida nimalar sodir bo'lganini ko'ring. Ey Yahudiylar jamoasi! Ey Yahudiylar jamoasi! Bu kechada Ahmadning yulduzi ko'rindi. U dunyoga keldi. Labbayk Allohumma labbayk. Baytingni zolimlar tajovuzdan qutqarding. Arablarning qadr qimmatini oshirding. Otajon. Otajon. Omina o'g'il ko'rdi. Bolaning yuzi to'lin oy kabi nurga to'la. Husnda beqiyos. Yodingdami, Abu Tolib? Bir kun menga yamanlik qo'shnim. Payg'ambarlik bizning qavmdan, mening pushti kamarimdan bo'lishini yetkazganini senga aytgandim. Sayf ibn Zu Yazan ham Yamanga podshoh bo'lganida sizga aytgan gaplar esimda. Keling, Quraysh sayidi. Yaqinroq keling. Seni Habashlar ustidan qozongan g'alabang bilan qutlash uchun keldik. Yaqinda Tihomada payg'ambarlik muhri bor bola dunyoga keladi. Uning hukmdorligi to qiyomatgacha davom etajak. U bu ummatning payg'ambari bo'ladi. Tug'ilmasidan otasi vafot etadi. Uni bobosi va amaksi o'z qaramog'iga oladilar. Buni menga nima daxli bor? U sening sulbingdan bo'ladi, Abdulmuttalib. Hukmdor uning o'z qavmi va yahudiylardan ehtiyot bo'lishini, ular ziyon yetkazishga harakat qilishlarini aytdi. Lekin uni Baytulloh Robbisining o'zi asraydi. Uni avayla. Yeru ko'kda doimo maqtalishi uchun unga Muhammad deb ism qo'ydi. Muhammad. Xudo haqqi. Otasi Abdulloh menga og'a inilarim orasida eng suyuklisi edi. Buni siz ham bilasiz.
Bekam Ominaning aytishicha ichidan bir nur chiqib, Shomdagi busroq qasrlarini yoritganini tushida ko'ribdi. Bu muborak bola. Omina undan mushki ambar hidi kelishini aytgan edi. Sabr qil Halima. Yaxshi kunlar yaqin. Bu yil qurg'oqchilik bo'ldi. Tuyamiz bir tomchi ham sut bermayapti. O'g'lim ochlikdan uxlay olmayapti. Makkaga kiraylikchi. U xayrli joy. Ey bani sadlik ayol. Men Halimaman. Abu Zuaybning qizi. Nabiram yetim. Uni emissang degandim. Bolam ochlikdan o'lay deb turgan bir paytda yetimni nima qilaman? Shurum qursin. Go'dakda nima gunoh? Mayli, uni olaman. Shoyat, barakali bo'lsa. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Halimaning oilasiga yeriga, ekinlariga, qo'ylariga xayru baraka bo'ldilar. Ha, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Halimaning oilasiga, yeriga, ekinlariga, qo'ylariga xayru baraka bo'ldilar. Ey Xoris, ey Xoris! Tinchlik Halima? Muhammad meni to'yib emdi. O'g'limiz ham to'yib emdi. Bu xayr, bu baraka qayerdan ekan? Biz muborak bola olibmiz. Xudo haqqi, men ham shunday umiddaman. Shu tariqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Halima va uning ahliga baraka bo'ldilar. Ular ochlik va tashnalikdan xalos bo'lishdi. Qo'ylari ham sut bera boshladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning barakalari ila sutdan to'yib ichdi. Taajjub, Halima va eri Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nima uchun tezda uylariga olib ketishdi ekan? Halima, eshaging tez yurib qolibdimi? Bu Makkadan olib kelishgan Muhammadning barakasidan. Ko'zingiz tegmasin, opa. Ko'zingiz tegmasin. Go'dak nozik xilqat. Sizga nima bo'ldi, Xoris? Muhammad 2 yoshga to'ldi. Barakotidan 2 yoshga ham o'xshamaydi. Uni o'z onasi Ominaga qaytarishimni xohlaysizmi? Allohga qasamki, buni sira istamayman. Lekin oilasi bizga yuklagan haqni bajardik. Suyukligim Muhammad. Mana 2 yil ham o'tdi. Lekin hali hamon
seni jonidan ham aziz ko'radigan barakadan olisdasan. Suyukligim Muhammad. Senga bo'lgan sog'inch meni qiynamoqda. Barakani sog'inmadingmi? Xudo haqqi, men firoqinga bardosh bera olmayapman. Baraka Abdullohning cho'risi edi. U bu yoqda, Halima esa u yoqda yig'lardi. Bu orada Muhammad ancha ulg'ayib ona sutidan ham ajradi. U tengdoshlariga o'xshamasdi. 2 yoshga to'lmasdanoq aql zakovati ko'zga tashlana boshladi. Amina xonim. Muhammad men bilan qolsa nima deysiz? Makkaning yomon ob-havosidan qo'rqyapman. Amina ham shundan xavotirda edi. Makkadagi xavfdan cho'chib, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Halima bilan qolishiga rozi bo'ldi. Otajon, onajon, Qurayshlik ukamni 2 oq libos kiygan kishi yotqizib olib, ko'ksini yorishdi. Senga nima bo'ldi, bolajonim? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldimga egnilariga oq libos kiygan 2 kishi keldi. Meni yotqizib, ko'ksimni yorishdi. Keyin bir narsani izlashdi. Nimaligini bilmayman dedilar. Ish qilib, bolaga biror zarar yetmadimikin? Uni tez oilasiga olib bor. Amina Halimaga nima sababdan kelding? Uni o'zingda qolishini juda xohlaganding-ku, biror nima bo'ldimi? Dedi. Halima sodir bo'lgan voqeani aytishdan qo'rqdi. Amina qat'iy turib olgach, qo'rquv va dahshat bilan bo'lgan voqeani so'zlab berdi. Men unga shayton tegdimikin deb qo'rqdim. Sayyidim Abdulmuttalib. Uni yonida o'tkazayotgan kunlarim eng yaxshi kunlar. Nihoyat 4 yoshga kirganida qaytdi-ya. Ey baraka. Muhimi u qaytib keldi. 2 yil o'tgach Madinaga Banu Najjorlik tog'alarining oldiga ketadi. Doim shundaysan, habibim. Endi yaqinlashding deganimda uzoqlashasan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hayotlari hodisayu voqealar, mo'jizayu karomatlar hamda musibatu sinovlar bilan to'la. Onalari bilan safarlari so'nggi didor ekanini bilmas edilar. Makka va Madina oralig'idagi Abvo degan qishloqda onalari vafot etdi. Bu juda ham ajablanarli ish, ulug' shayx. Keyin nima bo'ldi, imom? Alloh taoloning Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bitgan taqdiridan hayratdaman. Otalari Abdulloh Shom o'lkasidan qaytgach betob bo'lib Madinada vafot etgandi. Mana, onalari ham Madinadan qaytayotganida vafot etdi. Madina shahri Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning taqdirlariga bitilgandek go'yo. U yerda otalari, yonginasida onalari olamdan o'tdi. Rasululloh ham Madinada yashaydilar va u yerda vafot etadilar. Qanchalar muqaddas joy. Bismillahirrohmanirrohim.
mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Iso ibn Maryam, ey Bani Isroil, albatta men o'zimdan oldin kelgan Tavrotni tasdiqlash va mendan keyin keluvchi Ahmad ismli rasulning bashoratini berish uchun Alloh sizlarga yuborgan payg'ambarman deganini esla. Qachonki u payg'ambar ularga haq bilan kelgan vaqtda esa bu ochiq-oydin sehrdir dedilar. Sof surasi 6-oyat. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Muslima Qodirova. Ilmiy muharrir: Abdul Azim Ziyouddin. Dublyajda artistlardan: Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Qobil Sobirov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyori Shohruh Shahobiddinov. Muharrir G'ayrat Saydullayev. Rejissyor assistenti Davron Madiyor. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Birinchi fasl 4-qism tugadi.